Assalomu alaykum, qadrli do'stlar va eksklyuziv mijozlari. Samarqand shahrining 3 ta eng sotuv bo'yicha, investitsiya bo'yicha top lokatsiyalardan biriga kirib keldik. Vokzal, ya'niki ikkinchi qavatda 3 xonali полноценный xonadonimizni sotuvga chiqardik. Bismillah. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Har birimizga shunaqa premium klassdagi xonadonlar nasib aylasin. Ko'rib turganingizdek, kattagina просторный zal qismimizga tashrif buyurdik. Bundan ham oldin, bir oy oldin shu xonamizni reklama qilgan edik. Hali полностью ta'mindan chiqmagan edi. Yana 120 million so'mga скидка qilib xonadonimizni siz uchun sotuvga chiqardik. Kattagina zalimiz, mana shu ko'rib turgan devordagi kartinkamizni Toshkentdan специально ручной изделия ga заказ qilganlar. Ilhom akamning ishlariga baho beramiz. Mana shu ko'rib turganingizdek, mana shu шкафчик imiz, мягкий zonamiz shu akamizni qo'llari bilan ta'minlangan. Qadrli do'stlar, asosiy kirish qismimizda kattagina uzun полностью гардеробный zona, обувной zona и полный kafel bilan ta'minlangan xonadonimiz bo'lyapti. TV zonaga отдельно bitta baho beramiz. Qadrli do'stlar, 55 lik TV zona qo'yib o'tilgan. Marhamat, bolajonlar yotoqxonasi, ikkita мягкий yotoq qo'yib o'tilgan, konditsioner и har bir oynamiz главный vokzalli центральный ko'chasiga qaralgan. 91 kvadrat metrdan iborat bo'lgan 9 qavatli binomizni ikkinchi золотой qavatida joylashgan xonadonimizni kattalar такой приятный bir Birlashgan Arab Amirliklarini спальня lariga o'xshab ketadi. Панорамный oynalarimiz полный shu Medekspertni ko'chasiga qaralgan. Marhamat, qadrli do'stlar, umumiy санузел imizga baho beramiz. Полный красивый kafel bilan ta'minlangan, раздвижной dush, installyatsiya qilingan и oshxonamizga gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu ko'rib o'tirgan сидящий обеденный zonalarimizni har bittasi 100 dollardan olingan. Bu oshxonamizni oynasi ham главный центральный ko'chamizga qaralgan. Стиральная mashina, духовка, microwave, холодильник, hamma sharoitiga ega bo'lgan, o'zlarini farzandlari uchun didlari bilan ta'minlangan xonadonimiz bo'ladi. Har bir даже mana shu detallari Germaniyadan специально o'g'illari uchun заказ qilingan. Qadrli do'stlar, 9 qavatli binomizni ikkinchi qavatda 91 kvadrat metr. Bizga aloqa qiling, chiroyli qilib скидка ga sizlarga olib beramiz.